Ey darvesh. Ha? Bu yoqqa kel. Ha, sen. Tanidingmi? Siz boysiz, a? Boyman. Havas qildim. Ha! Boy aka. Xuddi o'zi. Assalomu Va alaykum alaykum. assalom. Yaxshimisiz? Rahmat. O'zing yaxshimisan? Nechuk yo'qlabsiz? Sanga rahmat demoqchiman. A? O'tgan safar ko'zimni ochding. Ya. Biz ko'zni ochmaymiz. U ochadi. Biz shunchaki sababchisimiz xolos. Nima bo'lgandayam seni xursand qilmoqchiman. Ha, meni.